ageless. I'm the type of dude that will always feel shameless. I'm the type of dude that they say is fucking heinous. Cause I'm the type of dude that you know is fucking dangerous. Assalomu alaykum hurmatli anime muxlislari. Navbatdagi videoyimizda dunyo bo'ylab shuhrat qozongan va o'zida dolzarb mavzularni aks ettirgan ovoz shakli anime filmi syujetiga to'xtalamiz. Demak, yaxshilab o'rnashib oling. Men boshladim. Film Shoya Ishida ismli boshlang'ich maktab o'quvchisining sinfiga yangi o'quvchi qiz kelishi bilan boshlanadi. Voqealar rivojida Shoya va uning do'stlari tug'makar bo'lgan yangi sinfdoshi Shoka Nishimiyani qo'rqitishadi va unga nisbatan shilqimliklar qilishadi. Bu bezorlik haqidagi xabarlar maktab direktoriga yetib boradi va do'stlari Shoyani yagona aybdor sifatida chaqib berishadi. Shundan so'ng do'stlar o'rtasiga sovuqchilik tushadi va ular turli maktablarga tarqalib ketishadi. O'quvchilar orasida bezor obro'siga ega bo'lgan Shoya o'rta maktabda tushkunlikka tushgan yolg'iz odamga aylanadi va bu tushkunlikdan qutulishning yagona yo'li o'z joniga qasd qilish deb hisoblaydi. Biroq u o'z hayotiga nuqta qo'yishdan oldin o'zi haqorat qilgan kishilardan uzr so'rashga qaror qiladi. Shoya imo ishora tilini o'rganadi va bir kuni kutilmaganda til markazida Nishimiyani ko'rib qoladi. Shoya paytdan foydalanib, uning daftarini qaytarib beradi va Shoko Nishimiyaga do'st bo'lishni taklif qiladi. Shoya daryoda baliq boqishga yordam berish uchun Nishimiya bilan uchrashishga harakat qiladi, lekin Shokoning singlisi Yuzumuraning qarshiligiga duch keladi. Shoya Shokoning daftarini olish uchun noqonuniy ravishda daryoga sakrab tushganida Yuzuru voqeani suratga oladi va uni maktabdan chetlashtirish uchun internetga joylaydi. Yuzuru voqea yuzasidan Shoko bilan janjallashib, uydan qochib ketadi. Lekin Shoya Yuzuruni o'z uyida qolishga taklif qiladi va ikkalasi yarashib oladi. Shoya Shoko bilan chinakam do'st bo'lgan va hozirda Naoka Ueno bilan bir maktabda tahsil olayotgan mehribon sinfdoshi Miyoko Sahara bilan qayta do'stlashishga yordam beradi. Shoko shuningdek, endi Shoya bilan bir maktabda o'qiydigan va Satoshi Mashiba bilan munosabatda bo'lgan uning boshlang'ich sinf rahbari Miki Kawai bilan uchrashadi. Keyinchalik Shoko Shoyaga sovg'a beradi va unga bo'lgan his-tuyg'ularni og'zaki ravishda tan oladi. Lekin Shoya uni noto'g'ri eshitgach, xafa bo'lib qochib ketadi. Shoya Shokoni Tamohiro, Miyoko, Miki va Satoshi bilan birga istirohat bog'iga taklif qiladi. Ularga Shoyani sevib qolgan Naoka ham qo'shiladi va uni eski do'stlari bilan yarashtirishga harakat qiladi. Naoka Shoyaning tushkunligida Shoko Nishimiyani ayblaydi. Bu jarayonni Yuzuru Shoya ko'rish uchun yashirincha tasvirga oladi. Shoyaning o'tmishdagi do'stlari uning bu harakatlarini Nishimiyaning oldida noilojlikdan o'zini oqlash uchun qilingan harakat deb baholaydi va ular yana ajralib ketadi. Shoya bilan faqat Shoko Nishimiya qoladi. Film davomida Shoko va Yuzuruning buvisi olamdan o'tadi va shu sababli Shoya ularni ko'nglini ko'tarish uchun qishloqqa olib boradi. U yerda Nishimiya boshiga tushgan hamma narsada o'zini aybdor his qiladi. Shoya esa butun hayotini opa-singillarga bag'ishlashga qaror qiladi. Shoya va Nishimiya Fireworks festivaliga borishadi va Shoko uy vazifasini bajarish uchun festivaldan uyga ertaroq qaytishga qaror qiladi. Shoya Yuzuruning kamerasini olish uchun uning ortidan boradi va kutilmaganda Shoko balkondan sakrashga tayyorlanayotganini ko'rib qoladi. Shoya uni to'xtatishga muvaffaq bo'ladi. O'zi esa bino ostidagi daryoga qulaydi. Uni sobiq do'stlar qutqarib olishadi, ammo jarohatlari tufayli komaga tushib qoladi. Shoko bir kuni kechasi tushida Shoyadan xayrlashuv taklifini oladi. Bu paytda esa Shoya komadan uyg'onadi va ular har doim uchrashadigan ko'prik ustiga boradi. U yerda esa yig'layotgan Nishimiyani ko'radi va u bilan uchrashadi. Shoya Nishimiyadan uni haqorat qilgani uchun uzr so'raydi. Taqdiri uchun o'zini ayblamasligi kerakligini aytadi. U o'z joniga qasd qilmoqchiligini va Shokodan unga yashashga yordam berishini iltimos qiladi. Shoya maktabga qaytib kelgach, do'stlari bilan uchrashadi va ular hali ham unga qanchalik g'amxo'rlik qilayotganliklarini tushunib yetadi. Shundan so'ng do'stlar birgalikda maktab festivaliga borishadi. U yerda Shoya nihoyat o'zini qutqarganini anglab yetadi va ko'z yoshlarini tiya olmay yig'lab yuboradi. Umuman olganda, asar mazmuni chuqur ma'noga ega. Ayniqsa, o'smir yoshdagi har bir bola his qilishi va boshidan o'tkazishi mumkin bo'lgan depressiya va stress jarayoni juda ta'sirli bo'yoqlari bilan ochib berilgan. Menda hozircha shular. Keyingi safar qaysi anime yoki film syujetiga to'xtalishimiz mumkin? Buni izohlarda yozib qoldiring.
ageless. I'm the type of dude that will always feel shameless. I'm the type of dude that they say is fucking heinous, 'cause I'm the type of dude that you know is fucking dangerous.